Сізге шиддат завқыны тақдим еткучі мұзлик дәвірі лайықасы. Яны эфирді. Ассалам алейкум. Азиз қадырдаларымыз, құрматы телтамашабилдар, үштіравшыларымыз мәні бізді интықлик білен күтіп тұрышты. Демак, алдында жүдем завқылы жарайалар бар. Ассалам алейкум, құрматы үштіравшыларымыз. Хоп, демак, бірма-бір телтамашабилдарымыз үшін танышып өтеміз. Махаратли актриса Мавлюда Хкматова. Стедатли актрисаларымыздан яна бірі Мубарак Хожаева. Улар икінші жамаада иштирок етадилар. Ва биринчи жамоага қайтамиз. Истеъдодли хонанда ва актер Рози Мухаммад Моминовга қарсаклар. Халқаро ko'rik-tanlovlar g'olibi xushovoz xonanda Farrux Ahmedov ikkinchi jamoada ishtirok etadilar. Xushovoz xonanda Bahriddin Zuhriddinov birinchi jamoa vakili va nihoyat so'nggi ishtirokchimiz istedodli teleboshlovchi Azizbek Berdiyev. Mana jamoa a'zolari bilan ham tanishib oldik. Ko'rib turganingizdek, ular ikkita tomonda. Birinchi guruh a'zolari binafsha rang bo'yinbog' ostida ishtirokni amalga oshiradilar. Ikkinchi guruh vakillari esa zumrad rang bo'yinbog' sohibiga aylanishdi. Ani endi esa jamoa a'zolari bilan maslahatlashgan holda guruhga nom qo'yib olishinglar mumkin. Marhamat. Maslahatlar. Xo'sh, qaysi guruhga qanday nom qo'yamiz? А, демак, биринчи гурухта ном тайёр экан. Қандай ном қоямиз? Энди бу кўрсатувда ғолиб бўлиш мақсадида гурухимизнинг номини ғолиблар деб қўймоқчимиз. Жуда яхши, ном қабул қилинди, ғолиблар жамоасига қарсаклар ва бизда 2-чи гуруҳ вакиллари. Биз аллаҳачон биз ҳам танлаб олдик ва биз адреналин деган номни танладик. Нима сабабдан бу тўхтамга келдингиз? Энди ўйлаймизки, шартлар ҳали кўрганимиз йўқ, ҳали шартлар ҳақида маълумот келган эмасмиз, лекин шартлар умид қиляпмизки, адреналин бўлади ҳамда ўйинимиз ҳам адреналин бўлади. Шу сабабли эса кайфиятли, шиддатли бўлган кўрсатувда адреналин жамоасимизнинг 2-чи гурух вакиллари сифатида иштирок этишади. Демак, биз ҳар иккала гурух вакилларига омад тилаймиз ва аъло кайфиятда биринчи шарт учун йўл оламиз. Астойдил ҳаракат қилишингизни ва ғолиблик учун интилишингизни тавсия этамиз. Кеттик. Марҳамат. Ishtirokchilar, mana biz birinchi shartimiz bajariladigan maydonga yetib keldik. Mana shu tepalikdan pastga qarab tushib kelishingiz kerak bo'ladi. Va sizga berilgan bittagina shart, yetib borganingizdan so'ng o'ng tarafimdagi guruh pushti rangdagi sharlarni yorishlari kerak, chap tarafimdagi guruh yashil rangdagi sharlarni yorishlari kerak. Har bitta ishtirokchi yetib borgandan keyin sharni yorishi bu o'zidan keyingi ishtirokchiga belgi bo'ladi, ya'ni harakatlanishing mumkin degan ishora. Ва гурух аъзолари кетма-кет манзилга етиб боришгандан кейин вақт тўхтатилади. Иккинчи гурух аъзолари ҳам иштирокни амалга оширганлардан сўнг вақт тўхтатилади ва қайси гурух қисқа вақт ичида бу ҳаракатни амалга оширган бўлса, мана шу гурух 1 баллни қўлга киритиши мумкин бўлади. Шарт тушунарлими? Демак, ғолиблар гуруҳи аъзоси Рози Мухаммад иштирокни бошлаб берадилар ва экспертларимиз илтимос қиламиз вақтни белгилашларини. Ушбу гурух аъзолари иштирокни бошлашди. Қани кеттик. Оёқга тура очинг. Yaxshi. To'g'riga, to'g'riga. Kiyishimiz kerak. Kiyishimiz kerak. Chosmek. Uchini uchini olib beray. Ha, kiyish kerak. Ko'rib turganingizdek, ishora taqdim etildi va Mavluda Hikmatova ishtirokni boshladilar. Oyoqlar orasini ko'taroq och. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Тезра,
Şar yorulış gerek. Yardım verin Rozu Muhammed. Kat Tomas. Gittik. Bahri'de Zuhri Dinov ki. İşare takdim edildi. Ve biz onları da karşı alışken dayarımız. Onlar fakat yıkılıp düşmesinler. Yıkılsalar mı kötü rahmiyim ben. Gittik. Yaşı. Gittik. Çalgıda uçuşlu yenge usulü. Kıramız. Rozu Muhammed yardım verin. Gel yor. Bak stop. Mana aziz tele tomoshabinlarimiz, birinchi guruh g'oliblar jamoasini ishtirokini kuzatdik. Farhonga kuzatdingizmi? Kuzatdim-a. Emmiga? Endi qiynalishda ozgina bizlarga yo'l o'ramiz demaymi, harakat qilamiz. Endi yiqilgan paytda qiyin vaziyatda yordam berishga harakat qilyapman, lekin ochig'i bular meni qiynab qo'yishdi. Sizlar har holda bundan ko'ra yaxshiroq natija ko'rsatasiz degan umiddamiz. Mustaqil uchishingizni xohlayman juda. Men ulardan ko'ra ko'proq sizga rahmim keldi. Ular bitta uchishda ko'rmadi. Bu guruh qonaqa bo'lmaydi deb umid qilamiz va Adrenalin jamoasining birinchi vakili Farruh Ahmedov bu ishtirokni boshlab beradilar. Borib sharni yorish esdan chiqmasin, chunki sheriklaringizga ishora bo'ladi. Diqqat. Vaqt tayyora. Demak, Adrenalin jamoasi ishtirokni boshlashdi. Yaxshi. Barakalla! Davom, davom! Yana ozgina! Stop! Kelishibdi! Yaqinda kelishibdi! Yana ikki qadam! Yana ozgina! Ozgina, yoring! Hoppa! Azizbek ketdik! Azizbek Berdiyev! Azizbek Berdiyev ko'rib turganingizda ishtirokni boshlash arafasida biz ularga omad tilaymiz. Farruh Ahmedov juda ham yaxshi natija ko'rsatdilar. Xuddi shunday natijani ulardan ham kutib qolamiz. Ular yo'lda. Barakalla! Bravo! O'yroq. Sarga yetib olishingiz kerak. Yana ozgina. Yoring! Muborak! Ketdik! Qoching! Barakalla! Shar! Oyoqmas bu chang'i! Vaqt! Stop! Mana aziz tomoshabinlar, birinchi sharni ham yakunlab oldik. Natijalar esa ko'rib turganingizdek. G'oliblar jamoasi nomni salgina ertaroq qo'yishganmi bilmadim yoki bo'lmasam uni ta'sirini keyinroq ko'rsatishadimi ishtirokda birozgina qiynalishdi va ishtirokka qadar ancha yiqilishlar ham ularga foyda bermaganligini ko'rib turibmiz. Bular haqida esa birozdan so'ng batafsil fikrlashamiz. Adrenalin jamoasi esa to'g'risi kutilmagan natijani qayd etishdi. Ular hattoki 1 daqiqayu 25 soniyada marra chizig'ini bosib o'tdilar. Qarsanglar. G'oliblar jamoasida esa bu daqiqalar 2 daqiqayu 36 soniyani ko'rsatmoqda. Lekin bu hali boshlanishi, bu birinchi shart. Ikkinchi shartda biz sizlarga omad tilaymiz. Astoydil harakat qilasiz degan umiddamiz va birinchi shartimiz natijalarga ko'ra Adrenalin jamoasiga ushbu raqamni taqdim etamiz. Bu sizlarga. Va bu ishtiroklar davomida sizga yordam beradi. Bu shunchaki ochko emas. Bu sizga yordam beruvchi kalit so'zni qaysidir harflarni ochib berishga yordamlashadi. Shunday ekan, buni yig'ib borishga harakat qilasiz ishtirok so'ngiga qadar. Biz har ikkala jamoa vakillariga omad tilaymiz. Avo kayfiyat bilan ikkinchi shart tomon yo'l olamiz. Qani ketdik. Zo'r gap bo'lishi mumkin. Mana shar juda ham qiziqarli bo'ldi. Menga yoqdi. Taassurotlarim a'lo darajada. Haqiqatan ham adrenalin bo'ldi. O'zimiz kutmagan natijani qo'lga kiritdik. Birinchi shartda bizaga albatta omad yordam berdi. Boshni sal
bekor kelmizdi deb o'yladim. O'zimni men lijida uchib ko'rmaganman. Hayotimda eng qo'rqqan narsam lijiy bo'lgan, chunki yiqilishdan qo'rqaman yoki oyog'im qayrilib ketib. Oldin biror marta bu chang'i uchib ko'rmaganmiz. Instruktor o'sha aytgan yo'l yo'riqnomasi asosida harakatlanishga va buning uddasidan chiqdik. Yaxshi natija uchun shoshilmadik, shu sabab bo'ldi o'ylayman. Raqib guruhimizga zo'r o'tishdi. Repetitsiyada ular ham yiqilishdi, o'qilishdi, lekin ular bitta yutgan tarafi sekin uchishdi-da. O'zim xohlagan narsada uchib maza qildim. Kayfiyatim ko'tarildi. Marraga yetib borganda to'xtab olish qiyin bo'ldi. Boshqa payt umuman qiyinchilik bo'lgani yo'q. Mazza bo'ldi, zo'r ekan. Boshqa paytga ham kelishga qaror qildik. Biz hali no tarafimizni o'sha instruktorlar mana sakrab-sakrab uchyapti-da, biz ham shunaqa ucha olamiz-da, mana shunaqa sakrab-sakrab uchdi, oxiri yiqilib tushdi. Ularga ozgina omad yetishmadi, chunki ko'pchiligi yiqilib tushdi. Hozir kutmagandim, bu ko'rsatuv kelganda bunaqangi shart bo'lishini. O'zim to'g'risini aytsam, televideniyada ko'rib, bunaqangi bir kankida uchishi, chang'ida uchishi juda ham yaxshi ko'raman, lekin to'g'ris juda ham qiyin ekan, oson emas ekan. Qayta-qayta yana uchgim keldi-yu, bir marta tushish kerak ekan o'shanga. Bir marta tushdik, faqat shu sal omad yetishmadi. Undan oldin ozgina mashg'ulot qilib ko'rdik, boshqatdan tushib ko'rdik, unda hech yechilmagani oyoq kiyim shart boshlanib, kamera motori berilganda yechilib turibdi-da. Xatoligi tezroq yetib boramiz deb shoshilib, tez uchib qo'yishdi. Bu tez uchish uchun professional sportchi bo'lish kerak ekan. Biz yiqilish oldin olib, sekinroq bo'lsa ham oyog'ini sekin ochib olay, sekin bordik. Mazza qilib, adrenalinni his qildik. Qiynaldim. Xuddi o'zim oyog'imda yonda qolmay, nimagadir boshqacha og'ir. Kechgandan keyin oyog'im yengil bo'lib qushda uchib ketdi dedi-yu. Oyog'ini o'nga chapga bursa buriladiganga o'xsharkan, lekin burilmas ekan. Shu narsa sal qiyin bo'ldi, lekin shartga gap bo'lishi mumkin emas. Mazza qildim. Haqiqiy adrenalin. Xudo xolasa bundan keyingi shartlarda ham harakat qilib shu guruhimiz bilan g'olib bo'lishga, nomimizga monand bo'lishga harakat qilamiz. Aziz tomoshabinlar, hurmatli ishtirokchilarimiz, ikkinchi shartimizda biz konki maydonida harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Ushbu yo'lakcha uzra estafeta chizig'i bo'ylab 3 kishi 3ta nuqtaga turib olasiz. Birinchi ishtirokchimiz qo'ldagi stakandagi suvni oborib ikkinchi ishtirokchiga beradi. Ikkinchi ishtirokchi uchinchi ishtirokchiga. Uchinchi ishtirokchi esa marra chizig'ini bosib o'tish kerak qo'ldagi suv bilan. Qaysi jamoa vakillari suvni to'kmasdan jamoaviy tarzda marra chizig'ini bosib o'tsalar, demak, ushbu guruh vakillari shartni g'olibiga aylanishi mumkin bo'ladi. Biz barchaga omad tilaymiz. Aziz tomoshabinlarimiz, demak, biz ayni fursat ishtirokni boshlash arafasidamiz va jamoa a'zolarining birinchi raqam ostidagi qatnashchilari start chizig'ida turishibdi. Ko'rib turganingizdek, har ikkalarini qo'llarida suvlar va u to'kilmasligi kerak va sherigi tomon intilishlari zarur. Xo'sh, har ikkala ishtirokchimiz tayyor bo'lsalar, 3, 2, 1, ketdik! Ehtiyot bo'ling, ehtiyot bo'ling! Bahriddin Zuhriddinov oldinlab ketdilar va sherigi tomon intilib bormoqda. Ehtiyot! To'kmasdan! Ketti, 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 ketti. Rozi Muhammad, davay, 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 to'kmasdan, to'kmasdan. To'g'ri harakat qiling, bo'ling, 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 bo'ling. Azbek Berdiyev oldinlab ketdilar. To'kmasdan, Rozi Muhammad, davay, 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 davay. Bo'ling, bo'ling, bo'ling. Ha, давай, давай, давай. Сюда шамас. Колоколи. Колоколи. Ko'rib turganingizdek, Rozi Muhammad birozgina qiyinchiliklarga ham duch kelyaptilar, lekin hali hammasi oldinda deb umid qilamiz. Omad tilaymiz. Ma'lud Akhmatovaga suv yetib bordi. Mana bu yerda men suvni ko'ryapman. Demak, birinchi guruh a'zolari suvni anchagina to'kib qo'yishgan. Bu raqib jamoaning suvi.
Aziz teletomoshabinlar, guvoh bo'lib turganingizdek, juda ham qiziqarli shart bo'ldi va ham tezlikka, ham suv miqdoriga e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan bu shartda ajoyib natija qayd etildi. Adrenalin jamoasida tezlik guruh nomiga muvofiq juda ham shiddatli bo'ldi. Tezkorlik bilan ular maraj chizig'ini bosib o'tdilar, lekin ming afsuski, suvning yarmi yo'lda to'kilib qolgan. Xo'p, endi u jamoaga e'tibor qaratamiz. G'oliblar jamoasida tezlik birozgina kam bo'ldi. Juda ham yaxshi boshlangandi, lekin ishtirokning yarmiga borib birozgina kamayib ketib qoldi. Lekin suv ularga qaraganda ko'proq yetib kelgan manzilda. To'kildi, bizda ham to'kildi, to'g'ri. Ularning miqdori kamroq. Kimda ko'p? Suv kimda ko'p? Bizda ko'p, bizda ko'proq. Bo'ldi, shuni aytyapmiz. Tez keldik. Xo'p. Operator bo'lmaydi, damni oldiroq ham kelib, operatorga chalg'i suv to'kib yubordim-da. Operator sizga xalal berdi, demak. Marhamat qilib, intervyuda bu haqida batafsil aytishingiz mumkin. Diqqat, natijalar e'lon qilinadi. Suv ko'p manzilga olib kelinganligi uchun g'oliblar jamoasiga 2-chi raqamni taqdim etamiz. Va marra chizig'ini 1-chi bo'lib bosib o'tganliklari uchun 2-chi raqamni bu guruhga taqdim etamiz. Demak, ushbu shartda do'stlik g'alaba qozondi. Kimdir tezkor, kimdir ehtiyotkorroq. Biz sizlarga keyingi shartda omad tilaymiz. Harakat. İkinci şarttan cüdem, acayip ve başkaça buldu. Birinci şartta nispeten sal kıyırağı buldu. Bakıdın ki aynı kısa suğulan tokmasından alıp gidiyoruz. Başta şart düşündürürken de birinci geliş mi, ya ki suğunu tokmasından geliş mi? Kaysi bir gibi biz kuprak etibar verişini bilmeyi kaldık. Tezlik bilen su miktarı etibar veremiz. Etibar ile başlayıcımız. Birinci bölüm merak yetip gelişini aldığımız gibi baş maksat kılıp koyduk. Şu sebeple suyunu biraz yolda tıkıp koyduk. Ben tıkkanım nakası, şu kameracılığına alıp koçamanı, 40 ettim bardürge. 180 tezlik dedim. Hareket kıldık, suyunu tokmasdık ki, lakin bunu tutdasından bari bir çıkalmadık. Az yine suyu tokulup gitti. Ama ev operatörledi, ben bozu profesyonel mi? Şimdi az yine grupdaşlarım az yine kıynalıştı. Sen rostlar kıynaldım bu şartta. Az yine tohtap koyayım bu seleyem, aynı derecede bacardılar. Bilmeyen adamı kıynayayım. Doğru biz bir iki etkili olmayan bu seleyem. En asosiyse suyu tokmasdan alıp geldi. Kayfiyat çürmeyimiz, çünkü bizden yüz kızgarımız yok. Bakın demek rahmet. Zor kardeşi yapıldılar, zor yordam verdiler. Harekat kılamız, bu şartta boğulup buluştuk. Dosyayı kalabı kazandı ikinci şartta. İkinci şartla da cemaat hoşlarımız gen ama hamlege olmadı. Hamlege olmadı. Hurmatli iştirakçılarımız, aziz teletomoshabinlarimiz, üçüncü şartımız nisbatan başka şartlarımızga qaraganda osonroq deb o'ylayman. Çünkü maza qilib bolalikni eslab sirpanchiqda uçuş kerak. Fakat yana bitta qo'shimcha vazifamiz bor. Unga mana shu o'ziga xos sirpanchiqqa o'tirishingizdan avval aniq vazifa taqdim etiladi. Pastga tushib shu ishni bajarishingiz kerak. Yana bir jihatga ahamiyat berishingiz kerak. Bu shartda shaxsiy sir bo'lishi shart. Agarda siringizni jamoadoshlaringizga sotib qo'yganingizni ko'rgudek bo'lsak, bu shartni yutqazgan hisoblanasiz. Sirga qat'iy amal qilishingiz tavsiya etiladi. To'g'ri, hozir birozgina tushunarsizroq bo'lishi mumkin shart vazifasi va sirpanchiqqa o'tirish chog'ingiz hammasi oydinlashadi. Siz uni mazza qilib, kayfiyat bilan bajarishingiz mumkin. Shunday ekan, biz har ikkala javob vakillariga omad tilaymiz. Savollar bo'lsa, marhamat. Choy damlamasak bo'ldi, ish qilib tushguncha yoki ko'p damlaymiz. Savollar yo'qmi? Xo'p, qaysi guruh a'zolaridan boshlaymiz? Marhamat. Demak, adrenalin jamoasi bu shartni birinchi bo'lib boshlab berishmoqchi. Yuqori tomon bitta ishtirokchi bilan yo'l olamiz. Kim boshlab beradi? Bir kishi. Kim kelishib olaydi? Xo'p, Farrux Ahmedov boshlab beradilar. Qolganlar esa kuzatib o'rganib turishingiz mumkin. Ketdik. Mana Farrux aka, siz juda ham katta mas'uliyatni zimmangizga olib, shartni boshlab berishga qaror qildingiz. Mana hozir men sizga sirpanchiqqa o'tirish chog'ingizda batafsil tushuntirib o'taman. Farhod aka, hozir men sizga o'sha sir saqlanadigan vazifani taqdim etaman. Sirpanchiq uzra maza qilib pastga yetib borasiz. Qo'lingizga qog'oz bilan marker taqdim etamiz. Yetib borganingizda xayolingizga kelgan bir dona so'zni shunchaki qog'ozga yozasiz. Bitta so'z yozasiz va qog'ozni buklagan holda marker bilan birgalikda zinapoyaga menga olib chiqib berishingiz kerak bo'ladi. Kamera ham siz bilan chiqadi, ya'ni GoPro kamerani ham yetkazib berishingiz kerak menga. Va sizdan keyin keyingi ishtirokchilarimiz borishadi. Siz shunchaki yozing. Bu shartimiz omad bilan aloqada. Qog'ozni ushlashga imkoningiz bormi?
omadga bog'liq. Тезра! Мен Азбек Бердиев, орнашиб отириб олдилар. Энди уларга биринчи тутқазадиган нарсам бу GoPro камерасы. Мархамат, яхши орнашдингиз. Яхши орнашдингиз. GoPro камера. Ўзингизга қаратиб ушлаб оласиз. Битта қоғоз бераман. Qayerdadir olib borishingiz mumkin. Marker beraman. Xo'sh, yetib borgandan keyin bitta xayolingizga kelgan istalgan so'zni mana shu qog'ozga yozasiz va buklangan holda yordamchilarga topshirishingiz mumkin. Kamerani va markerni menga yetkazib berishingiz kerak keyingi ishtirokchimiz uchun. So'z nima uchun yozilayotganligini hozir aytmayman. Ishtiroklar yakuniga yetgandan keyin tushunib olasiz. Bunda ko'proq omad yordam beradi. Xayolingizga kelgan shunchaki bir so'zni yozishingiz mumkin. Tayyor bo'lsangiz, biz boshlash arafasidamiz. Bu GoPro kamera. O'zingizni suratga olishingiz kerak. Bu marker. Va sizga qog'oz beraman. Mana bu esa qog'oz. Yetib borganingizda sizga kerak bo'ladi. Xullas, maza qilib, bolalikni eslab sirpanchiq uching. Yetib borgandan keyin xayolingizga kelgan bittagina so'zni yozsangiz bas. Xayolimga kelgan. Bitta so'zni yozasiz. Xohlagan so'zingizni yozasiz. Lekin bunda omad yordam beradi. Aynan bunda istaklarga muvofiq ishtirok etish bunda salgina qiyinroq. Nima uchun so'z yozilganligini birozdan keyin bilib olasiz. Omad agar ustuvor kelsa g'olib bo'lishingiz mumkin. Bitta so'z yozsangiz bo'ldi. Tayyorsizmi? Ketdik. Birinchi guruh vakillari, ya'ni adrenalin jamoasi o'z ishtiroklarini yakunladilar. Endi ularga omad qanchalik kulib boqqan, birozdan so'ng bilib olamiz. Hozir esa g'oliblar jamoasi ishtirokka chay. Xo'sh, kim boshlab beradi? O'zim boshlayman. Bahriddin Zuhriddinov. Bu kamera sizga? Yana beradigan narsalarim bor. Marker sizga. Va bu qog'oz ham sizga. Yaxshilab diqqat bilan eshiting. Shunchaki xayolingizga kelgan birgina so'zni manzilga yetib borgandan keyin yozib, yordamchilarimizga topshirasiz. Xayolimga duch kelgan so'z. Duch kelgan so'zni. Bu shartda omad kimga kulib boqsa, shular g'olib bo'ladi. Nima uchunligini keyinroq aytaman. Xo'p, kamera va markerni esa menga zinapoyaga yetkazib berishingiz kerak. Yo'l-yo'lki o'zingizni suratga olib olasiz. Diqqat, tayyormisiz? Tayyorman. Ketdik. Mana sizga GoPro kamera. Oyog'ingiz joyida. Oyog'ingiz joyida. Yaxshi turgandi qo'l. Ha? Yaxshi. Bu marker sizga. Nima qilaman? Hozir aytaman. Yetib borgandan keyin xayolingizga kelgan birgina so'zni yozasiz. Bu shartda kim omadi kelsa, shular g'olib bo'ladi. Nima so'z ekanligini ahamiyat yo'q. Bitta so'z yozsangiz bas. Nima uchun ekanligini keyinroq tushuntiraman. Buni hech kim bilmasin, sir saqlanishi kerak. Tushunarli bo'ldi. Nima xohlagan so'zingiz? Xohlagan so'z. Bitta dona so'z.
pastga tushganingizdan keyin xayolingizga kelgan bitta so'zni yozasiz. Buni hech kim bilmasin. Shunchaki yozib qo'ysangiz bo'ldi. Tushunarli? Bunda omad kelganlar g'olib bo'ladi. Birovlarga ahamiyati yo'q. Ahamiyat bor, lekin bir-biriga aloqasiz aloqada u. Tushundingizmi? Xayolimga nima kelsa yozib qo'yaman, bitta so'z. Qanaqa so'z? Qog'ozni yordamchilarga berasiz. Kamera va markerni menga olib kelib berishingiz kerak bo'ladi. Xayolimga kelgan prosta so'z. Ha. Ketdik. Mana endi shartni maqsadini sizlarga bayon etsam bo'ladi. Sirpanchiqdan tushganingizdan keyin har biringiz bittadan istalgan so'zni yozdingiz. Ana endi sarf hisoblarga e'tibor qaratamiz. Aytdim-ku, kimdir omati ko'proq kelgan bo'lsa, shu jamoa g'olib bo'ladi deb. So'zlar ma'no, mantiq jihatidan bir-biriga qanchalik yaqinroq bo'lsa, shuncha raqam yutib olish imkoniyati sizda bor bo'ladi. Chunki bir-biridan xabardor bo'lmagan holda har bir ishtirokchi o'z mustaqil fikriga tayangan holda bittadan so'z yozib qoldirdi. Ana endi ularni sarhisob qilamiz. Mantiqan sizlar bog'lab berishingiz mumkin bizga. Muz so'z yozilgan. Kim yozgan? Arvoh Ahmedov, marhamat, ishga olasiz. Hop, keyingi so'z. Quvonch so'z yozilibdi. Muborak. Va uchinchi so'z bravo so'z yozilgan. Azbek Berdiyev. Xo'p, bu so'zlar bir-biriga qaysi jihatdan aloqador deb o'ylaysizlar? Marhamat, fikrlar bo'lsa. Men bu so'zlarni anaqasiga muzda bir quvonch bilan bir bravo yutamiz-ku endi, shu o'zimizga. To'g'rimi gapingiz? To'g'ri. So'zlarni bir-biriga bog'liqli tarafi shundaki, muzda mazza qilib uchganingizdan keyin u insonga quvonch bag'ishlaydi. Quvonch bag'ishlagandan keyin o'zingiz xolasiz, xolamasa, bravo deb baqirib yuborasiz. Atrofdagilar ham shunaqa deb boradi sizga. To'g'ri. Biz hozir oldinga ketayotganimizni hisobga olgan holatda men quvonch degan so'zni yozdim, chunki bugun mana shunday ajoyib muz saroyiga kelib, quvonib, mazza qilib, yutib, ibziga qarab, o'zimizga ham o'zimizni olqishlab bravo deb o'rganamiz. Bravo. Juda yaxshi. Natijalarga qaraganda so'zlar bir-biriga ancha yaqin. Demak, bu muvaffaqiyatli daqiqalar deb o'ylaymiz. Ana endi. Va biz g'oliblar jamoasining ham sarf hisobiga e'tibor qaratamiz. Ko'k. Bog'dan tog'dan chiqib qolamiz. Ko'k markerda yozilgan so'zlarga e'tibor qaratamiz. Qor bobo kim yozgan? Omad. Ikkinchi so'z omad. Qayerdan Zuhra Zinov yozgan? Yo, uchinchi so'z ijod so'zi yozilibdi. Mavluda Hikmatova. Marhamat. Qor boboning ijodiga omad. Bo'ldi, normalmi? Yaxshi. Yana qanday bog'lash mumkin bir-biriga? Qaysi taraflama bog'liq bo'lishi mumkin so'zlar bir-biriga? Bobo ijodga omad olib keladi, o'shaning uchun. Ha, yangi yilda sog'ib kelsa, san'atkorligi ijodiga omad olib keladi. Sizda-chi, qanday variant bor? Ijod qiladi har doim yangi yilda. Bolalarga omad olib keladi. Yangi sog'ib kelishi ijod qiladi qorboboyam. Nimaga? Yangi repertuar. Ijod qiladi. Kuybastalik. Kuybastalik men qor bobo so'raydi. Bolalardan so'raydi, ashulet beringlar, raqsga tushib beringlar. Ijod qiladi, nazo, ijod emas. Yo'q, qor bobo, qor bobo ijodga omad olib keladi, aka. Qor bobo. Narsachi, babram she'r, ashula, raqs hammasi bu ijodga kiradi. Qor bobo ijod qilinglar deb so'raydi bolalardan. Nimaga? Ha, ijodga omad olib keladi, demak, qor boboni aynan xatti-harakatlar. Qor bobo qor boboni ijodiga omad. Biz qor boboni umuman bolajonlarga sovg'a olib kelishini bilardik-ku, lekin ijodiga omad olib kelishini. Demak, hozirgi hammasi zamona rivojlanib ketdi-ku, demak, qor bobolar ijodkor bo'lib ketibdi-da, demak. Qor bobo sehrli. Rivojlanmoqda-da. Ijodkor bo'lib ko'rsatuvlar, rejissyor ham qor bobo emasmi? A qorbobo ham ijod qiladi-yu, ham qorboboni ham aktyorlar o'ynaydi-ku misol uchun. Nimaga? Ijod? Qorboboni aktyorlar o'ynaydi, bu ijod emas, bu qorbobo o'zi aslida ijod emas, daromad-a. Yo'q. Hozir bahrdan aytdiki, qorbobo san'atkorlarga omad olib keladi dedi. Endi qorbobo aslida yo'q dedi. Mana fikrlar. Qorbobo aktyor. Qorbobo aktyor. Aktyor nima qiladi? Ijod qiladi. Bo'ldi. Bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Hozir mana boshlovchi har bittamizdan alohida-alohida fikr so'radi.
Menimcha so'zlarni bir-biriga deyarli hammamiz umumiy qilib bog'lab berdik. Ya'ni uchalamizning fikrimiz bitta joydan chiqdi deyarli. Lekin sizlar kelishib olinglar, iltimos. Menimcha bahs-munozaralar juda ham uzoq davom etadiganga o'xshayapti. Eng asosiysi bu shartimiz juda ham kayfiyatli o'tdi va kutilmagan tarzda hamma ixtiyoriy yozgan so'zlarini jamoa a'zolari har birlari qaysidir taraflama bog'lab berishga harakat qilganliklarini o'zi ham juda ham quvonarli adashmasam. Shunday ekan, 3 raqami bu guruhga. 3 raqami bu guruhga. Demak, har ikkala guruhda bittadan raqamlar bor. Sizlarni muvaffaqiyatli damlar bilan tabrik etsam bo'ladi. Mana shu sirpanchiqdan aylanib tushib, haqiqatan ham mazza qilib bolalikni esladik. E'tirozim bor. Sababi mana o'zingizlar ham ko'rib guvoh bo'lib turibsizlar. Bizning so'zlarimiz bir-biriga ma'nodosh, qofiyadosh. Umuman olganda bir-biriga to'g'ri keldi. Raqib jamoaning so'zlari muz, bravo, yana quvonch deyishdi. Ular bitta fraza qilib chiqazib berishmadi. Umuman bir-biriga menimcha nima deydi? Quvonch bilan bravoni o'zi dalada, muzni o'zi umuman boshqa joyda yotdi. Ular ham unaqacha bir-biridan uzoq so'z yozishmagan. E'tirozlarimni yoki bo'lmasa boshqa bir gaplarni bildirgani bilan baribir hozir foydasi yo'q. Ko'rib guvoh bo'lib turibsizlar. Biz nohaqlikka qarshimiz. Bizani yozgan so'zlar bugungi mana shu Muz City'ga qolaversa, bizani komandamizga quvonch va g'olib bo'lishimizga juda ham bir mos so'zlar. Yaxshi ham bir-biriga yaqinroq so'zlar yozdingiz. Hammasi yaxshi, menga juda ham yoqdi. Bizani komanda har doimgidek oldinda ko'z tegmasin, bizga ish qilib. Ular xursand bo'lsa, biz xursand bo'lamiz. Tortishuvlarga ham biroz sabab bo'ldi. Durang natijaga erishdik. Yaxshi qiziq bo'ldi bu shart. Zo'r shart bo'ldi, mazza qildi. Omad hammaga. Zo'r. Va nihoyat so'nggi shartimizda yuqorida yig'ilgan raqamlar bizga ko'mak berish uchun tayyor. Demak, hozir bitta savol beramiz. Savolni harflari yordam tariqasida sizga ochiladi. Avvalgi shartingizda qo'lga kiritgan muvaffaqiyatingizga qarab. Ya'ni ushbu guruhda adrenalin jamoasida 1-chi, 2-chi va 3-chi harflarni ochib olish imkoniyati bor. G'oliblar jamoasida esa 2-chi va 3-chi harflarni ochib olish imkoniyati bor. Shunday ekan, harflar hozir sizga taqdim etilgandan keyin raqib jamoadan harflarni berkitishingizni tavsiya etaman. Aks holda ular ham ko'rib qolishi va bu jamoaga ham yordam berishi mumkin. Xohlasanglar teskari o'tirib olsanglar ham bo'ladi. Ulardan yashirish maqsadida. Bilamizki, qishki olimpiada o'yinlari xilma-xil, rang-barang va bir-birini takrorlamaydi. Qaysidir jihatdan bir-biriga aloqador bo'lishi mumkin, lekin ularning nomlari boshqacha. Bitta qishki olimpiada o'yini nomi bu yerda berkitilgan. Marhamat qilib harflarni ochib olish imkoniyati bor sizlarda va qishki olimpiada o'yinlaridan birini nomini bizga topib berishingiz kerak bo'ladi. Mana sizlarga 1-chi, 2-chi, 3-chi harflar ochib ko'rib olishingiz mumkin. Sport o'yinlari nomi topishingiz kerak bo'ladi bitta nomini. Har ikkala jamoa mustaqil o'ylasin, javoblarni keyin eshitamiz. Ha, yordam o'rnida aytaman, 7 harfdan iborat so'z. 7 harf. Savol taqdim etildi va javoblarni topish uchun yordam harflar ham jamoa a'zolariga berildi. Xo'sh, imo ishoralariga qaraganda g'oliblar jamoasida javob bor ekan. Adrenalin jamoasidachi. Xo'p, eshitarkanmiz. To'g'ri javob bu. To'g'ri javob endi birinchi xayolimga kelgan narsa, biatlon bo'ldi-da. Xo'p, bu javobni qabul qildik. Nima sababdan bunday fikrga keldingiz? Bu haqida qandaydir ma'lumotingiz bo'lgan? Bor, oldin ko'p kuzatib turardim. O'shani chang'ida bir kilometrlab yurib, o'rtada bir anaqalarni olib, otib, teg'izib, shunaqa ochko yig'ib, shunaqa qilganlarni ko'rardim. Olimpiadada, qishki olimpiadada bundan qiziqarliroq o'yin menimcha yo'q bo'lsa kerak, bo'ldi. Qayerda ko'rgansiz? Televizordan? Televizorda ko'rdim. Juda yaxshi. Xo'p, biz javobni qabul qildik. Qo'shni jamoadan ham fikrlarini eshitib ko'ramiz. Xo'p, sizlarda javoblar, fikrlar bo'lsa, eshitishga tayyormiz. Topishgan bo'lsa bo'ldi, ana qora ichsam. Javobni qabul qildik. Endi vaqt ko'rsatadi. Kimni javobi to'g'ri? Agarda sizda ham javob variantlari bo'lsa, marhamat. Demak, 3 harf ochiq sizlarda. BA davomini topish kerak edi. Taxminlarim bo'lmadimi? Endi u sport o'yiniga kirmaydi, biometrik. Yo'q, ko'payib ketdi. Demak, javob yo'q, ha?
Xo'p, demak, ushbu jamoada javob varianti yo'q ekan. G'oliblar jamoasida esa javobni qabul qilib oldik. Biatlon degan javob ulardan yetkazildi. Bu esa to'g'ri javob edi. Qaysi bir topdi shularni? Ro'zi Muhammad topdi. Yo'q, bitta shartda endi to'rib, mani aybim bilan ozgina ushalib qoldi-yu. Ushalib qoldi, o'shanga. Qanaqa sport edi? Qanaqa sport edi aytib bering. Qanaqa sport? Chang'ida uchib, chang'ida yiqilgan chang'im bor-u. O'shanda uchib, ana avtomat totadigan joy bor edi, o'shani eslab qolganman. Qayerda ko'rgansiz uni? Televizorda ko'rganman. Demak, 3ta shartda adrenalin jamoasi raqamlarni qo'lga kiritishda muvaffaqiyatni qozonishdi va hozirgi shartni hisobga oladigan bo'lsak va 3ta shartda g'oliblar jamoasi muvaffaqiyatni qo'lga kiritishdi. Natijalar esa Do'stlik g'alaba qozondi. Mana aziz teletomoshabinlarimiz, ishtirokchilarimizning faol xatti-harakatlari asosida o'tkazilgan shartlarga guvoh bo'ldik. Ani endi esa sovg'alarni taqdim etish fursati yetib keldi. Har bir ishtirokchimiz o'z faolliklarini ko'rsatgan holda voucherni yutib olish baxtiga muyassar bo'ldilar. Bu voucherlarni sizlarga taqdim etamiz. Mavluda bu sizga, muborak bu sizga, Ro'z Muhammadga, Azaga bu sizga, Bahriddinga va Farruh Ahmedovga. Umid qilamizki, ushbu sovg'a sizlarni mamnun eta oladi va a'lo kayfiyatda ko'rsatuvni yakuniga yetkazar ekanmiz. Ushbu maskanda yana yaqinlar davrasida kayfiyatli damlarni guvohiga aylanishingiz mumkin. Biz esa shu nuqtada xayrlashishimiz kerak. Aziz qadrdonlarimiz, muzlik davrini har hafta shu manzilda, shu vaqtda Toshkent telekanalida tomosha qilishingiz mumkin. Hozircha esa xayr, xayr! Ko'rsatuv menga juda ham yoqdi. Birinchi yoqqan tarafki, shartlar bir-biridan qizuv ham boshqa ko'rsatuvlarga o'xshamagan ekan. Bolalikka bir sayohat ham qildik desa bo'ladi. Barcha shartlar bir-biridan qiziqarli qilib o'ylab topilgan. Menimcha, menga masalan juda ham yoqdi. Ayniqsa birinchi shart juda ham bir boshqacha o'tdi. To'g'risi, ilk marta shu chang'ida uchishim bo'lgani uchunmi bilmadim. Juda ham bir maroqli bo'ldi va Omad katta rol o'ynadi desam adashmayman. Eng qiyini ham eng qizig'i shu chang'i bo'ldi, maza qildik. Aynan ko'rsatuvda bir ishtirokchi sifatida ishtirok etish bu inson zimmasiga yanada boshqacha bir mas'uliyat yuklaydi. To'g'risi menga juda ham yoqdi. Ko'rsatuv tayyorlashdan ko'ra ishtirokchi bo'lish insonda maza qilib dam olib, o'man shartlarni, o'yinlarni qiziqarli o'tishida o'chiga olib kelarga. Bugun men bu ko'rsatuvda ishtirok etib, to'g'risi juda ham maza qildim. Bolalik hayotlarimga, yoshlik chog'larimga qaytdim. Yoshligimni eslatdi menga. To'g'risi gap, yurtimizda endi qish fasli bo'lsa ham, to'g'risi qor yo'q edi. Bu yerga kelib, haqiqiy bir qish faslining nafasini his qildim. Ko'rsatuvga gap bo'lishi mumkin emas, o'zi televizordan ko'rganda ham maza qilib, qanaqadir nima deydi bir ishtiyoq bilan ko'rardim. Men o'zim ham qatnashib ko'rdim. Juda ham maza qildim. To'g'risi, har bitta shart o'ziga yarasha bir chiroyli, bir qanaqadir adrenalin bag'ishlaydigan shartlar bo'ldi. Shartlar hammasi yaxshi, hammasi juda ham qiziqarli va o'sha adrenalinni his qildik qaysidir ma'noda. Ayniqsa o'sha ajdarhodan aylanib tushganda va qolaversa eng birinchi shartimiz bizga juda ham yoqdi. Unda biz maza qildik, sababi birinchi marta biz buni amalga oshirdik. Muzlik davri ko'rsatuvi menga juda ham yoqdi. Ijodkorlarga omad, shu ko'rsatuvni o'ylab topganligi uchun juda ham bir adrenalin, quvonchli zo'r shartlar bo'ldi. Endi raqib jamoa demayman, do'stlarimiz bilan endi qo'ldan kelgancha harakat qildik. Hamma bir maza qildi, yuragidan bir g'ubor chiqib, maza qilib dam oldik bugun. Hamma shartlar bir-biridan ajoyib, bir-biridan g'aroyib. Oldinlari kelganimda o'zim bir nima deydi, yurak yutib, hafsala qilmagan, qo'rqqan muz o'yinlarida bugun o'zimni sinab ko'rdim va o'shaning uchun ham bugungi shartlar, bugungi ko'rsatuv juda ham ajoyib bo'ldi. Hammalarga rahmat.